Figure out who I am. Not sure what I'm doing here. And the days don't work out the way I thought they would. And before you, there was no one who understood. Never found somewhere I fit in. Until I met you, I was feeling lost. But you're the one who can make it go away. All you have to do is look at me. Sometimes I can't breathe, but it feels like you're the one who saves me. When I try but don't succeed, yeah, it feels like you're the one who saves me, the one who saves me. I'm trying my best to hold on. It's not easy, but I'm feeling stronger with you. And the days don't work out the way I thought they would. And before you, there was no one who understood. Sometimes I can't see, but it feels like you're the one who saves me. When I try but don't succeed, yeah, it feels like you're the one who saves me, the one who saves me. No, I can't get enough of what you do. No, I can't get enough of what you do. Enough of what you do. I'll give you my everything. Biz ham bunday bunday kelib Biz kelishimizga qarab. Sıyas sıyas. Biz gapirib jatmaydi. Gepler montaj edilyär Buna düşün, buna düşün esasy. Bärik bakýas. Alýa. İşten gülen. İkimiz işten gülen. Düşeceğiz kim? Oturup düşeceğiz. Yo indi bolmaýar, indi arkaýyn bol. Bolýar Bärik bakýas. Aha. Güzel mi? Tamam. Geçin geç. Hadi Bu hem şu güzel püş. Ay sen nereye düşersen bu tezroq tushing. Qachon berdim men? Buna seyret, buna seyret, buna seyret. Kamera bu. Alýa. Tamam. Hadi. Ben kimin çalandı? Ha? Aynen kilinin dosu da hep Atlas'tan gidiyor. Vallahi. Kamera acaba şimdi. Uzbek geldi Uzbek. Hazret Uzbek geldi Uzbek. Uzbek. Tamam, geç. Thank Kelar deb har kun yo'lingni kutdim, lekin qadrim bilmading yor, kelmading. Sensiz qancha azobni yutdim, kelar deb har kun yo'lingni kutdim, lekin qadrim bilmading yor, kelmading. Kelmading, kelmading, ayt nega kelmading? Ne sabab bo'ldi ayt, sevishim bilarding. Yotay suydirib, so'ng meni aldading. Kelmading, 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 ayt nega kelmading? Ne sabab bo'ldi ayt, sevishim bilarding. Yotay suydirib, so'ng meni aldading. Kelmading. Ayrılıqning azobi yomon, sensizlikda qiynadi hijron. G'ururingni tutiblar osmon, kelmading. Ayrılıqning azobi yomon, sensizlikda qiynadi hijron. G'ururingni tutiblar osmon, kelmading. Kelmading, kelmading, ayt nega kelmading? Ne sabab bo'ldi ayt, sevishim bilarding. Yotay suydirib, so'ng meni aldading. Kelmading, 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 ayt nega kelmading? Ne sabab bo'ldi ayt, sevishim bilarding. Yotay suydirib, so'ng meni aldading. Kelmading. Gul shoxida bargi dona dona, bir yorni sevib bo'ldim devona. Meni yorga bergan gulim tikoni, yuragimga sanchilgani yomona. Meni yorga bergan gulim tikoni, ey yuragimga botar yomona. Gulim gul uzildi, endi uning bog'boni boshqa. Olma otdim otganga, diydasi tosh qotganga, dunyo bo'lar qorong'u sevgisini sotganga. Olma otdim otganga, diydasi tosh qotganga, dunyo bo'lar qorong'u sevgisini sotganga. Ey yuzi ko'zi olma anorim, xazon bo'ldi toza gulzorim. Sensiz o'tar yigitlik chog'im, hijronlaring sochdagi oqim. Sensiz o'tar yigitlik chog'im, ey hijronlaring sochdagi oqim. Gulim uzildi, endi uning bog'boni boshqa. Olma otdim otganga, diydasi tosh qotganga, dunyo bo'lar qorong'u sevgisini sotganga. Olma otdim Diydasi tosh qotganga dunyo bo'lar qorong'u. Ey sevgisini sotganga, sotganga. Bu yoqdan tushaman. Hammaga chiqadi. Sen kimsan? Kim? Ha, qutlaq, qutlaq. Qutlayın oğlum, qutlayın. Haydi haydi. Ular qutlu bo'lsin. Nasib eng yomon kundan shunday bo'lsin. Ko'rgan nima niyat qilgan bo'lsak, hammamiz niyatimizga yetaylik. Sog'lik bo'lsin. Bor, bor, maqomsiz bor. Oldira, yigitmi? Bor. Eng yomon, eng yomon kunday bo'lsin. Vali? Biza de ichki. Senga beraman hali. Qora. Qora Yemin ettim. Ha. Abi çık çık içki içler. Mening hali gaplarma. Sağa. Tamam. Ne? Ne? Ben telefon. Would you dance if I asked you to dance? Would you run? Güldü güldü güldü. Bir minut alayım, bir minut. Would you save my soul? Qaytadan qilamiz bu maqsad. 2-3 marta qildiramiz. Balandroq. Please tell me. Would you dance? The one you love. Hadi yürü. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. Would you swear that you'll always be? Would you lie? Would you run? I'm too deep. I lost my mind. I don't care your fear. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can't take my breath. 2. Ama jamoasi deyishtirakda. Bunday ham tushunda, bunday ham. Izdan ushlab turmas. Sizga qarasin. El qarab. Ha, bo'ldi. Shunga qarama, o'ychaningizlarda videomi? Şeyde koyayım mı fotoğrafı? I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. O'tdi lan, mashqlashib shu Take my breath. Sen chiq, qor. I can kiss away the pain. And I will stand by you forever. You can take my breath away. You can take my breath away. Menda 3 kishi bor ekan, bir kishi turgan ekan mana. Hozir yana biri ketdi. Hop! Qishqirib o'ynayman, to'g'rimi? Men sal suchunga malinga velijiga chiqadi. Zakon o'qishlar. Ay! Hossa! Hop! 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 Hossa! O'yna, o'ynadi. Hossa! Gelin dostlar oynamaz da orada. faire des photos. Qutlaq. Thank you. Keling aziz mehmonlar, qo'l ochaylik duoga. Iltijomiz shu onda yetib borsin Xudoga. Hayotdan topib huzur, baxtli bo'lsin ikki yosh. Sevgisiga bir umr, ahdli bo'lsin ikki yosh. Murod maqsadga yetib, qalbi mehriga to'lsin. Har yili allalar aytib, farzandlari ko'p bo'lsin. Rohati nasib etsin barcha ota-onaga, har xonadon aylansin shundayin to'yxonaga. Hurmatli aziz mehmonlar, demak to'yimiz sababchilari, baxtli yoshlarimiz to'yimizni markaziy maydonchasiga yetib keldilar. Keling endi to'yimizni urf-odatlarimizga binoan kelin salomlari bilan davom etib qolamiz. Marhamat, qani ketdik, davom etamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Albatta birinchi salomimiz yaratgan Allohimizga, undan keyin payg'ambarlarimizga, undan keyingi salomlar qaynona qaynotalarga, undan keyin mehmonlarimizga salomlar bo'ladi. Qani davom etib qolamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Salom salom kelin salom, avval Xudoga salom. Odam atoga salom, Allohga salom. Ummatimni jon bergan, turnalarga don bergan, ummatimni jon bergan, turnalarga don bergan. Salom salom kelin salom, payg'ambarlarga salom. Darvozani keng ochgan, ayamay dollar sochgan. Darvozani keng ochgan, ayamay dollar sochgan. Salom salom kelin salom, qaynonasiga salom. Bozor yugurgan, keliniga sarpo qidirgan. O'g'il tug'dim deb kelgan, kenglar yog'dek yoyilgan. Salom salom kelin salom, qaynonasiga salom. Chor tarafdan oshnalar, eteklari qo'shnalar. Chor tarafdan oshnalar, eteklari qo'shnalar. Salom salom kelin salom, tog'alarga salom. Oshga solgan, oshga solgan edikday, qoshi qizi dedikday. Salom salom kelin salom, yangalariga salom. Bo'yniga men chopqan, qaynonasiga xo'p yoqqan. Bo'yniga men chopqan, qaynonasiga xo'p yoqqan. Salom salom kelin salom, qaynonalarga salom. Barchasiga salom, salom, kelin salom. Kuyovimizni barcha yangalariga kelin salomlar muborak bo'lsin. O'tib aytamiz, o'tib. Bitta-bitta yetishmay qolamiz, shuning uchun o'tib aytaveramiz. Qara. Salom, salom, kelin salom. Kuyovimizni bolalariga, barchasiga kelin salomlar muborak bo'lsin. Pastivordan qaragan, to'y qachon deb so'ragan. Pastivordan qaragan, to'y qachon deb so'ragan. Salom, salom, kelin salom. To'yimizdagi mehmonlarimizni hammasiga bitta salom bo'lsin. Kelin salomlar muborak bo'lsin. Bo'ynimdagi marjonim to'kilib tamom bo'ldi. Kelinga salom aytish shu bilan tamom bo'ldi. Yoshlarimiz marhamat o'zlari shunday baxt qurshlariga tomon uzatib qolamiz. To'ylar muborak bo'lsin deymiz. Hurmatli aziz mehmonlar, demak to'yimiz sababchilari vaqtli yoshlarimiz ham to'yimizni markaziy maydonchasiga yetib keldilar. Marhamat, to'yimizni birinchi kompozitsiyasi vaqtli yoshlarimiz uchun baxt sozi, vals sozi. Davom etib qolamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Davom etamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Orta, üç orta. Koş. yoshlarimiz, to'ylar muborak bo'lsin. Otajon deb qalbing to'ldirgan, onajon deb mehrin oshirgan farzandlarimiz uchun yozlik dasturxon. Aziz mehmonlar, bo'lingiz sog' salomat. Aziz mehmonlar, demak to'yimiz sababchilari baxtli yoshlarimiz Farruh ukamiz hamda Ramila kelinimiz to'yimizni markaziy maydonchasiga yetib keldilar. Avvalo yoshlarimizni, qolaversa ularning ota-onasini, Qo'lsag'at akamiz hamda Xadija yangamizni, qolaversa Ramazon akamiz hamda Guljamila yangamizni shu bugungi muborak kun bilan tabriklaymiz. Yoshlarimizga uzoq va baxtli hayot tilaymiz. Qo'yingki, bu yoshlarimiz kelajakda har bir inson havas qiladigan baxtli oila bo'lishini, bularni ko'rgan har bir inson doimo bularga havas bilan qarasin. Chunki bu oqshom ikki baxtli yosh mustaqil hayotga qadam qo'yadilar, baxt qasrini quradilar. Albatta bu oqshom baxtli yoshlarimizni orzulari ushalib turgan baxtli onlar davom etmoqda. Baxt qasrini qurmoq bo'lsang, omad yo'lga yo'llasin. O'tib ketgan bobolarning pok ruhlari qo'llasin. Sizni ko'rib do'stlar doim havas bilan qarasin. Har qadamda yomon ko'zdan Alloh o'zi asrasin. Ana shunday yaxshi niyatlar bilan to'yimizni boshlab berish uchun kuyovlarimizni, o'razoli tog'alarni katta hurmat bilan davramizga taklif etamiz. Farruh ukamizni, o'razoli tog'alarni davramizga taklif etamiz. Albatta bitta tog'a yettita otani o'rnini tutadi deydilar kerak. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Ana shunday musofir yurtlarda jiyaningizni yonida turibsiz. Avvalo sizga rahmat. Ana shunday yaxshi kunlarda yonlarida suyanchig'i tog'am bor deb qarang, ko'kragini ochib davonla turibdi bugun kuyov bolamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Rahmat, so'z berishingizga rahmat. Mana bugun oqshom to'yning sababi jiyanim Farruh, kelinim Ramila bo'ladi. Nasib qilsa ular umri uzoq bo'lsin. O'sha qarisi nima bola chaqa ko'p bo'lib, nima desa niyatlarga yetishsin, nasib qilsa. Opam bilan jizam qo'sha qarisi, ularni nasib qilsa yaxshi kuyov, yaxshi kelin hamisha xizmatlarda yursin. Mana to'yda ham ochiq e'lon qilamiz, hamma chevchi nasib qilsa. Rahmat, yaxshi orzu istaklaringizga biz ham qo'shilib qolamiz. Hurmatli aziz mehmonlar, demak, O'rozoli tog'alari yaxshi niyatlari bilan to'y oqshomimizni ochiq deb e'lon qildilar. Endi marhamat yoshlarimiz, Farruhjon ukamiz kelinimiz olib o'zlaringiz uchun tayyorlangan baxt kursilariga o'tirishingiz mumkin. To'ylaringiz muborak bo'lsin, baxtli bo'linglar. Baxtingizga hech qachon ko'z tegmasin. Allohim sizlarga shirindan shakar, bir-biridan go'zal, bir-biridan shirin farzandlarni ota-onasi bo'lish nasib ro'z aylasin Allohim. Hurmatli aziz mehmonlar, qarang, to'yimiz yaxshi niyatlar bilan, yaxshi tilaklar bilan boshlandi. Albatta, keling to'y davrasiga olib kelayotgan barcha mehmonlarimizni ham siz aziz, qadrbaland, qadrdon mehmonlarimiz uchun yozilgan chiroyli ham shohona dasturxonlar atrofiga taklif etib qolamiz. Qolaversa, oshpazlarimizdan o'zlarini tayyorlagan issiq hamda tansiq taomlarni dasturxonlarimizga tortib etishlarini iltimos qilamiz. Hurmatli aziz mehmonlar, albatta bu oqshom Shomirzayevlar Iyulda gullar ochila boshlar, quvonchim ko'kka sochila boshlar. Chunki sen borsan, mening ertagim, xayollarim sensan. Tunlarim kunga aylana boshlar, ko'zingdan aslo oqmasin yoshlar. Umrimning bori, ko'nglimning zori, tongga o'zingsan jonim. Borib olgim kelar orzularingga, borib olgim kelar xayollaringga. Sen bilan go'zal ertaklarimda, Majnundek parvoz etsam deyman. Borib olgim kelar orzularingga, borib olgim kelar xayollaringga. Sen bilan go'zal ertaklarimda, Majnundek parvoz etsam deyman. Shirin so'zlaring, ko'nglim erkalar, daryo ko'zlaring, aqlimni olar. Hamma shartingga tayyorman, faqat sevaman desang jonim. Borib olgim kelar orzularingda, borib olgim kelar xayollaringda. Sen bilan go'zal ertaklarimda, Majnundek parvoz etsam deyman. Borib olgim kelar orzularingda, borib olgim kelar xayollaringda. Sen bilan go'zal ertaklarimda, Majnundek parvoz etsam deyman. Cennet diller yanım oldu, yüreğim can oldu. En pis gece anlarım sen, en güzel an oldu. Benim kimim var bu dünyada, ah senden salayım. Vazgeçebilmemişim senden, sevgimden dolayı. Benim kimim var bu dünyada, ah senden salayım. Vazgeçebilmemişim senden, sevgimden dolayı. yomon, yana o'sha biz yomon, yana o'sha biz yomon. Yor bizdan ketdi, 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 orzusiga yetdi, yetdi, yetdi. Qo'yilama yurak, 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 unga shu edi kerak, kerak, kerak. Yor bizdan ketdi, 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 orzusiga yetdi, yetdi, yetdi. Qo'yilama yurak, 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 unga shu edi kerak, kerak, kerak. Ishongansan, balki sen ham, ishonganman, balki men ham. Aldadir yor ikkimiz, bilmadir yor sevgimiz. Biz kuyganlar kuymaydi attang, ko'rsatarlar hiylay nayrang. Qachon bitar aytgin ham yarang, qachon bitar aytgin ham yarang. Yor bizdan ketdi, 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 orzusiga yetdi, yetdi, yetdi. O'yinlama yurak, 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 unga shu edi kerak, kerak, kerak. Yor bizdan ketdi, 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 orzusiga yetdi, yetdi, yetdi. O'yinlama yurak, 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 unga shu edi kerak, kerak, kerak. Yaxshi ko'rar edim muhabbat. Ey xalqim, uchrashuvlar yodim. Maqtanmasa quvongan yodim. Ammo mangu hurmating ko'rganim. Olislarda qolib ketding muhabbat. Kimda xato, kimda ayb bilmayman, bilmayman. Yodga tushsang yoding dildan qo'ymayman, qo'ymayman. Savollarimga eshitmam, topmayman, topmayman. Seni yaxshi ko'rar edim muhabbat. Kimda xato, kimda ayb bilmayman, bilmayman. Yodga tushsang yoding dildan qo'ymayman, qo'ymayman. Savollarimga eshitmam, topmayman, topmayman. Seni yaxshi ko'rar edim muhabbat. Yüreğimde bilarkan, har insonni boshida shu ko'rarkan. Shirin muhabbat, muhabbat. Kimda xato, kimda ayb bilmayman, bilmayman. Yodga tushsang yoding dildan qo'ymayman, qo'ymayman. Savollarimga hech javob topmayman, topmayman. Seni yaxshi ko'rar edim muhabbat. Kimda xato, kimda ayb bilmayman, bilmayman. Yodga tushsang yoding dildan qo'ymayman, qo'ymayman. Savollarimga hech javob topmayman, topmayman. Seni yaxshi ko'rar edim muhabbat. Ne kadar güzelsin, doyamam bakmalara. Sen benim her şeyimsin, sırrım. Sen bana da şekledim, men de kanday barlık. Bog'ichida seni kimlar saraladi? Bog'ichida bir suluvga ko'ngil qo'ysam, suluv g'urur yaraladi. Bog'ichida bir suluvga ko'ngil qo'ysam, suluv g'urur yaraladi. Atirgulim atring qayga taraladi? Bog'ichida seni kimlar saraladi? Yigitlar, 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 yigitlari, Leonimning yigitlari. Men qachon uylanaman? She'rim hali chalasi bor, menga yillar bolasi bor. Boshlarida ikkitalar bor, men qachon uylanaman? Zo'rdan zo'r ham uylandi, qarzi bor ham uylandi, hamma jo'ram uylandi, men qachon uylanaman? Zo'rdan zo'r ham uylandi, qarzi bor ham uylandi, hamma jo'ram uylandi, men qachon uylanaman? Harakatli Falcon yashashmoqda. Zeriksam ko'cha kuyda bir o'zim aylanaman. Jonga tegdi bo'ydoqlik, men qachon uylanaman? Zeriksam ko'cha kuyda bir o'zim aylanaman. Jonga tegdi bo'ydoqlik, men qachon uylanaman? Yetar endi xayol surish, kunlar har xil tushlar ko'rish. Jonga tegdi bo'ydoq yurish, men qachon uylanaman? Zo'rdan zo'r ham uylandi, qarzi bor ham uylandi, hamma jo'ram uylandi, men qachon uylanaman? Harakatli yashashmoqda Falcon. Harakatli. Bo'shashmoqda. Do'stlari. Harakatli qo'llar ko'rinmayapti. Senga qo'lim senga. Smile. Boshim qilurman halana, topmay seni boshim qilurman halana. Mana sen keraksan sana men kerak, sana men kerakman mana sen kerak. Mana sen keraksan sana men kerak, sana men kerakman mana sen kerak. Şak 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 şakıldağından, şakıldağın parmağından. Şak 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 şakıldağından, şakıldağın kaynağından. Bir yüzün nasıl ağladı, bakışın canım ağladı. Bir yüzün nasıl ağladı, bakışın canım ağladı. Ramzan bilan o'tsaladir, tutsam nozik bellaridan. Ramzan bilan o'tsaladir, tutsam nozik bellaridan. Şak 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 şakıldağından, şakıldağın parmağından. Şak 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 şakıldağından, şakıldağın kaynağından. Şak şak. Mana gülsam bu ahvolda, sensiz qolsam go'zim yo'lda. Mana gülsam bu ahvolda, sensiz qolsam go'zim yo'lda. Oyisiga taqmalardi, oq bilakli qizlardan. Oyisiga taqmalardi, oq bilakli qizlardan. Shak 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 shakıldağından, şakıldağın parmağından. Shak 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 şakıldağından, şakıldağın kaynağından. Avadan avadan kara gözlü avadan, avadan avadan çalmalar. Davradan chiqmaydi. Qarang, to'y yaxshi narsada inson umrining eng bir lazzatli, baxtli onlari to'y bo'ladi. Albatta, qarang, bizni xalqimizni yuragida iymoni bor, e'tiqodi bor. Shu iymon tufayli, e'tiqod tufayli el xalqiga dasturxon yozib o'zining baxtli onlarini siz u biz bilan baham ko'radi. Albatta bugun qachonlardir salgina yig'lab dunyoga kelgan u, mana bugun o'ynab kulib bo'yi yetib, yoriga ko'ngli ketib, dunyoning eng go'zal shaharlaridan biri Istanbul shahrida Jon to'y koshonasida baxt kursilarini to'ldirib turgan baxtli yoshlarimiz Farruxjon akamiz hamda Ramila kelinimizni hayotining unutilmas onlari, nikoh to'ylari davom etmoqda. Ana shunaqa yaxshi kun to'y tantana keltirsin, hammaga omad, doim bo'linglar siz sog'u salomat. Uyingizni tark etmasin fayzu baraka. Elimizda ko'paysin to'yu ma'raka. Allohim, Allohim bersin hammaga boylik. Turkiyada ishlaganlarga kattaroq oylik. Gullasin, yashnasin hayot yo'lingiz, xiyonat qilmasin sevgan yoringiz. Doimo quvonch bo'lsin, qayg'u arisin. Hamma qo'shgani bilan qo'sha tarasin. Yoshlarimiz baxtli bo'lishsin. Albatta bugun qarang, baxtli yoshlarimiz yulduzlari qo'shilib, Allohning inoyati bilan yulduzli osmon ostida, Zuhro yulduz guvohligida baxt deb atalmish qasrning ostonasiga ilk qadamlarni qo'yyaptilar. Kuyovimiz, kelinimiz bugungi baxt qasriga bosayotgan qadamlaringiz qutlug' bo'lsin. Tole yor bo'lsin. Sevgi va muhabbat sizlarni hech qachon tark etmasin. Sevgi va muhabbatingiz mevalari bo'lsa, shirindan shakar, bir-biridan shirin. To'rt muchasi sog'lom, mo'min va mo'mina shirin farzandlar bo'lsin inshaalloh. Atir gulachining gul g'uncha bo'lsin. Birinchi farzandingiz o'g'ilcha bo'lsin. Mabodo adashib qizaloq bo'lsa, Allohim uning ham baxtini bersin. Ana shunday yaxshi niyatlar bilan davom etamiz. Albatta birinchi tabrik so'z navbatini yoshlarimizni baxtli onlarida ularga guvohlik qilib turgan shoirlarni davramizga taklif etamiz. Albatta birinchi tabrik so'z navbatini yoshlarimizni shoirlariga beramiz. Kuyovimizni eng yaqin do'sti Sherzod hamda kelinimizni sirdosh dugonasi Salomat. Marhamat, yoshlarimizni shoirlarini to'y davrasiga mikrofon yoniga taklif etib qolamiz. Marhamat, kuyovimizni yaqin do'sti Sherzod hamda kelinimizni dugonasi Salomat. Marhamat, yaxshi niyatlari dil izhorlari bilan to'yimizni davom etish uchun mikrofon yonida yoshlarimizni shoirlarini kutib olamiz. Kuyovimizni do'sti Sherzod ukamiz ham bormi? Marhamat, xush kelibsiz. To'ylar muborak bo'lsin. Ramila do'stim, bir umr bo'yi mutluluklar tilayman. Nimaiki qilgan niyatlaringiz bo'lsa, hammasiga yetib yuringizda mutluluklar. Rahmat, yaxshi orzu istaklaringizga biz ham qo'shilib qolamiz. Kelin kuyovimizni yaqin do'sti, yaxshi niyatlari bilan davom etadilar. Marhamat. Assalomu alaykum, uzoqdan va yaqindan kelgan aziz mehmonlar. Mana bugun oshxon oshnam Farruh kelinimiz baxtli bo'lsin. Nasib qilsa inshaalloh kelajakda yaxshi farzandlar bo'lib, baxtli saodatli bo'lsin inshaalloh. Oshnam baxtli bo'l. 96 altdan Gorka. Sağ olun. Yaxshi orzu istaklarga biz ham qo'shilib qolamiz. Rahmat. Sağ olun. Rahmat shoirlar, to'yni qabul qilingizlar. Muborak bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. Yoshlar baxtli bo'linglar. Bizga do'stlar. Davom etamiz. Rahmat. Hurmatli aziz mehmonlar, qarang, to'yimiz juda yaxshi o'tyapti. Albatta bugun to'y, bugun tantana, yaxshi ulug' an'ana. To'y bahona do'stlarim, diydor ko'rishdik yana. Kelin kuyov ikki yosh, biri oy, biri quyosh. Xizmatidan charchamas do'sti yoru qarindosh. Ular bo'lsin omon boshi, so'nmasin baxt quyoshi. Yaxshi niyat qilganning to'ydan chiqmasin boshi, to'ydan chiqmasin boshi. Albatta boshingiz to'ydan chiqmasin, aziz qadrbaland qadrdon mehmonlarimiz. To'y ko'ring ham ko'rmang bu dunyoda. Shu bugungi to'ylar barchangizga muborak bo'lsin. Qarang, to'yimizni boshida kuyovlarimizni tog'alari gapirdilar. Men to'yni ochib beraman, yaxshi niyat qilaman dedi. Endi qarang, birinchi mehmonimiz kuyovimizni ammajonlari bor ekan, to'yimizni hurmatli mehmonlari, bahor ammalari. Ammam keldi, hammam keldi deydi. Ilohim tog'ajonlarimiz, ammajonlarimiz Doim mana shunday yaxshi kunlarimizda yonimizda bo'lishsin. Inshaalloh xush kelibsiz. To'ylar muborak bo'lsin. Marhamat. Assalomu alaykum aziz mehmonlar va mehmonlar. Mana bugun ashqam Farruh bilan Ramilani nikoh kechasida o'tirar ekanmiz. Biz ularga baxt, saodat, ishlarida, durmushlarida orzu har ishlar hayotlari gullarni kechsin. Avvalambor Türk arkadaşlarıma ham sağ olsun aytyapman. Ağayım, qarındaşlar heplerimizi Kurban namazı bilan kelayotgan Kurban namazlarını bilan tabriklayman. Bu ihtiyojga ham baxt tilayman. Ishida hammasi üstünlük bo'lsin. Hoşçakal, sizden nasip bo'lsa bolalarning uzunlik arzuni sovg'amni bermaklaringizni ruxsat qilsangiz, shuni topshirsam, ham 100 lira, 50 lira priz qo'yyapman. Zo'r o'ynagan odamlarga bering. Mana ammajonlari o'zlarini chin yuragidan yoshlarimizga, ya'ni kelinlariga tilla sirg'a olibdilar hamda 50 lira priz qo'ydilar. Qolaversa 96lar, 97lar kuyovimizni oshna do'stlari ham 200 lira priz qo'ydi. Ammo bu prizlarning davomi bor. Bular uchun именной konkurs qilamiz. Ammo hozir to'y egalari nomidan atalgan prizlarimizni o'z egalariga beramiz. Ammo faqatgina mehmonlar bilan cheklanib qolmaydi. Kimda kim shu ochib tutilgan mehmonlarimiz bilan yorishib o'ynayman deganlar marhamat, davra sizlarga muntazir. Hozir prizlarimiz egalarini davramizda kutib qolamiz. Dilfuza hamda Salomat dugonasini, Shahnoza opalarni, Mavluda ammasini, Zarifa xolasi, Nurali bolasini hamda Sabina, Gulmira ammalarini, Kamila chechasini, Nasiba chechasini davramizga taklif etamiz. Marhamat, Maryam do'sti kelinimizni, Farida hamda Jamila ammasini davramizga taklif etamiz. Abdurashid bolasi, marhamat. Qani ketdik, prizlarning egalarini davramizda kutib qolamiz. Davrani tark etmaysizlar, hammangiz. Keling bitta qatorga tuzilamiz. Kim yaxshi gapirsa, shunga ikkita priz beramiz. Qani, kelinglar, hammasi tabriklaydi birma-bir. Keling, keling, yo'lish yo'q. Yaxshi niyatda eng ozidan baxtli bo'ling oshna desangiz bo'ldi. Eng kamida. Kim yaxshi tabriklasa, именной prizlarimiz bo'ladi. Kelinglar. Qani, qani, keling bu yoqqa. Nima uyalib turibsizlar? Keling, keling. To'y yaxshi narsa, to'yda yaxshi niyat qilinadi albatta. Kelinglar, yaxshi niyatlar bilan davom etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, yaqindan kelgan mehmonlar. Bugun Farruh oshnam to'yi yaqin baxt tilayman. Oshnam Farruh kelinimiz Ramila umrini uzoq bo'lsin, baxtli bo'lsinlar. Eng yomon kunlarimiz ham shunday bo'lsin. Oshnam Farruh, kelinimiz Ramila baxtli bo'lar. Eng yomon kunlar ham shunday bo'lsin-da. Shukur yaxshi tabrikladim. Uncha bo'lsa mashalloh. Keling, keling. Bo'sh ketmang, to'ydan to'y ona bu. Olmasangiz xonadoningizda to'y bo'lmaydi. Olingki xonadoningizda to'y ko'p bo'lsin. Qani yaxshi niyatlar bilan davom etamiz. Marhamat. Oshnam baxtli bo'l. Oshnam Farruh, kelinimiz Ramila to'ylarimiz bilan qutlayman. Sizlarni baxt tilayman. Oshnam baxtli bo'l. Kelajakda nasib qilsa beshik to'ylarida o'tirmagan nasib qilsin. Oshnam baxtli bo'l. Gorka 96laring otdan. Oshna! Gorka! Oshnam Farruh, kelinimiz Ramila nasib qilsa endigi yil beshik to'yda o'tirayapti. Gorka oshna! 96 93larning otdan, 95lar ham bor. Gorka! Oshnam Farruh, kelinimiz Ramila baxtli bo'l, nasib qilsa 9 oydan beshik to'ylarda o'tirmak nasib qilsin. Farruh oshna, oshlaring otdan gorka! Sog' bo'lsin. Farruhjon, har bittasiga gorka gorka ertalabgacha yetmaydi bu vaqt. Bir umr yashaysiz inshaalloh. Kelin kuyov qo'shtaroq chilbir shoxday chirmashing. Bir umrga yashil va og'ushda yarashing. Ana shunaqa vaqtingiz ko'p bo'ladi. Uyat bo'ladi, uyat bo'ladi ya'ni. Har bittasi gorka gorka, oho. Qani davom etamiz. Oshnam Farruh, kelinimiz Ramila baxtli bo'lar. Oshna gorka. Rahmat, rahmat. Aziz mehmonlar, bugun judayam o'zgacha kun. Bugun mana kuyimizni oshnasi bor ekan shu yerda. Rustamov Doston, Doston opamizni tug'ilgan kunlari ekan. Shu opamizga uzoq baxtli hayot tilaymiz. Qo'yinki hayoti davomida doimo ustunliklar hamroh bo'lsin. Endi kuyovolamizga mikrofonni beramiz. Kuyovimiz oshnasini yaxshi kunda bilan, tug'ilgan kun bilan tabriklaydi. Marhamat. Doston oshsa tug'ilgan kunim bilan yoshim uzun bo'lsin nasib qilsin. Kelin bilan qo'shakari. Hamsha işte boğazımın yurakda nasib qilsin. Baxtli bo'lsin. Rahmat. Qani bitta qarsilar bilan olqishlaymiz. Doston opamizni oilasi yaxshi niyatda qarang, tug'ilgan kunlariga shirinlik to'rtini tayyorlabdilar. Albatta bugun Rustamovlar o'zlarini hayotining baxtli onlarini sizimiz bilan ham ko'ribdi. Doston opamizga shu bugungi tavallud ayyomlari muborak bo'lsin. Allohim uzoq umr bersin. Allohning bergan umrida tanajoningiz salomatingiz ziyoda bo'lsin. 100 ming mingingiz olam bo'lsin. Atirgul gulidan sizga guldasta, chin yurak so'zlari menga payvasta. Bir asr yashangsiz, yana nim chorak, tug'ilgan kuningiz bo'lsin muborak. Bugungi tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Endi Doston opamiz shu to'rtni borib kelin kuyov bilan birgalikda qarang, ikkovingizni ham hayotingizda bugun ya'ni juda ham quvonchli kun bo'ldi. Ana shunaqa yaxshi kunlardan boshingiz chiqmasin. To'y ko'ring ham ko'rmang bu dunyoda. Kechamizni sababchilarni ham davramizga taklif qilamiz. Kelinglar. Albatta birinchi shu kichkina shirinlik to'rtini birgalikda yeysizlar. Undan keyin yoshlarimiz uchun atalgan to'rtimiz ham davramizga keladi. Orzum shu o'chmasin yerga chiroq. Quyoshdek nur so'zsin chashming qarag'i. Nimaga chinor bo'lsa, chinordek yasha. Bevaqt uzilmasin biror yaprog'i. Shu bugungi qutlug' kunlar barchangizga muborak bo'lsin. Endi aziz mehmonlar, to'yimiz davom etadi albatta. To'yimizni sababchilari baxtli yoshlarimizni umrlari shu shirinlik to'rtgan shirin. Ustidagi gullar kabi ochiqqan farovon hayot kechirsinlar deb yaxshi niyatda tayyorlangan shirinlik torti bor. Albatta kuyovimizni iltimos qilamiz. Kelinimizni olib to'yimizni markaziy maydonchasiga kelinglar. Janto'y saloni personallardan rijo edaman. Gench uchun hazırlanmış to'y pastasini sahnamizga keltirmoqlarni rijo ediyorum. Qani davom etamiz. Albatta bugun baxtli kun. Yoshlarimiz bugungi tutayotgan to'ylaringiz muborak bo'lsin. Yigit qizga termilib, sizda ko'nglim bor dedi. Qiz ham yigit tikilib, sizda ixtiyor dedi. O'ylashibdi ikkovi, so'ylashibdi ikkovi, ko'ngil tushib ko'ngilga bir-birini yor dedi. Yigit bilimdon ekan, qiz ham odatda a'lo, himmat bilan topaylik, eba e'tibor dedi. To'yga rozi bo'libdi ota, ona, qarindosh, to'yga kelganlar bari yashang baxtiyor debdi. Yoshlarimiz baxtli bo'linglar, baxtingizga hech qachon ko'z tegmasin. Butun borliq ichra bir mahal ko'rksizgina olam yaralgan, bermoq uchun dunyoga sayqal, olam aro inson yaralgan. Shundan beri inson tinmagan, shu yer uchun ter to'kar hamon. Yerni go'zal qilgani sayin go'zal bo'lar o'zi ham inson, go'zal bo'lar o'zi ham inson. Marhamat, ana shunday go'zal bir-biriga kelishib turgan bu baxtli yoshlarimiz umrlaringiz shu shirinlik to'rga shirin bo'lsin deymiz. Ustidagi gullar kabi ochiq, farovon, ma'noli hayot kechiringlar. Marhamat yoshlarimiz, kuyovimiz, kelinimiz bilan birgalikda shirinlik to'rtini kesasiz degan aytamiz. Shu bugungi to'ylar barchangizga muborak bo'lsin. Albatta bugun baxtli yoshlarimiz mustaqil hayotga qadam qo'yadilar, baxt qasrini quradilar. Bundan keyingi hayot yo'lingizda hech qachon hech narsa sizga to'siq bo'lmasin. Baxt va iqboli sizga yor bo'lsin. Yurgan yo'llaringiz ham gullarga to'lsin. Omadingiz ko'rga, ko'zlar quvonsin. Bugungi qutlug' ayyomingiz, nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin. Yoshlarimiz baxtli bo'linglar. To'ylar muborak bo'lsin. Qalbingiz hamisha quvonchga to'lsin. Shodlik va har doim hamrohingiz bo'lsin. Har bir kuningizga Alloh fayz bersin. Bugungi nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin. Mashallah, qarang qanday baxtli oila. Ana shu bugungi bayramona to'yona kayfiyat sizlarni hech qachon tark etmasin. Shu bugungi to'ylar barchangizga muborak bo'lsin. Qarindoshlar o'ynaydi. Kelin kuyov davrada do'stlari ham yaynaydi. Eh do'stlarim kelinglar, baxt uchun quvoninglar. Davramizda shunday zo'r kelin kuyov o'ynasin, shu davrani to'ldirib baxtli yoshlar o'ynasin. Baxtli yoshlarimiz uchun vals davom etamiz. Qani ketdik, to'ylar muborak bo'lsin. Qani ketdik, davom etamiz. Sevgimden dolayı benim kimim var bu dünyada, ah senden savayı vazgeçebilmemişim senden, sevgimden dolayı. Olmazsa olmazsın, bana sevmezsin sen. Seni veren Allah'a şükürler olsun. Yaxşı ki varım. kelar, quvonchim ko'kka sochila boshlar. Chunki sen borsan, mening ertagim, xayollarim sensan. Tunlarim kunga aylana boshlar, ko'zingdan aslo oqmasin yoshlar. Umrimning bori, ko'nglimning zori, tong'o o'zingsan. Borib bo'lgim kelar orzularingga, borib bo'lgim kelar xayollaringga. Sen bilan go'zal ertaklarimda Majnundek parvoz etsam deyman. Borib bo'lgim kelar orzularingda, borib bo'lgim kelar xayollaringda. Sen bilan go'zal ertaklarimda Majnundek parvoz etsam deyman. Mehringdan dardlar dilni tark etar, chehrangda gullar yarashib ketar. Sen deb yashayman, mening hayotim, orzularim sensan. Shirin so'zlaring ko'nglim erkalar, daryo ko'zlaring aqlimni olar. Hamma shartingga tayyorman, faqat sevaman desang jonim. Borib bo'lgim kelar orzularingda, borib bo'lgim kelar xayollaringda. Sen bilan go'zal ertaklarimda Majnundek parvoz etsam deyman. Borib bo'lgim kelar orzularingda, borib bo'lgim kelar xayollaringda. Sen bilan go'zal ertaklarimda Majnundek parvoz etsam deyman. Bir minut diqqat qaratamiz. Biri vals o'ynagan hammasi. Davom etamiz. Altyazı Paridan bittasi kelin kuyov. Bittasi mana shu ukamiz. Kel. Shular ham bo'shamadi. 3 ta. Yana ikkitasi kimni saylaymiz men bilmayman ammo hammasini tanimayman, kechirasizlar. Bittasi 4-para, 5 ta para bo'lishi kerak. Yana bittasi kelin mana shu kelin kuyovlar. Endi 250 lirani 5 ta para qoldi. 5 para ichida 150 lira, 100 lira. Ikkita o'rin qilamiz, bo'ladimi? Rozimisizlar? Yoki shunday paylab beramizmi? Qanday ko'rasizlar? Qani 250 lira priz bor. 5 ta erkak chiqsin, o zaman aylanib-aylanib o'ynaymiz. 150 birinchi o'rin, 100 lira ikkinchi o'ringa. Bo'ladimi? Qani davom etamiz, kelinglar. 5 ta aytganim. 5 parani erkaklar o'ynasin, bo'lmasa ayollar o'ynasin. Qaysi o'ynaydi? Yigitlarmi? Yigitlar o'ynaydi, kelinglar. Aha, 1, kel, 2, sen gel. 3, 4, 5. Qani 5-chi? Yo'q. Ha, tamam. Qani davom etamiz. Maysirimiz xudo, qo'ying. Lazgi qo'shig'i bo'lsin, lazgi deydilar. Lazgi savashi. Aha, maşallah. Endi kuyovimiz bu yoqda siz ayting. Ammo mana shu ukamiz bor, qarang. Kichkina demang, bizni ko'tarib uramiz sizga deydi. Kelinglar. Shu meni ko'tarib urmasdan turib shunga prizni beray. Ammo urish yo'q, tamom? Ikkinchisini ana shu ukamiz ham. Tamommi? To'ydan to'yara. Barchangizga muborak bo'lsin. Jamlichi qo'shiqlar bilan davom etamiz. Yuragini o'tib olamiz, dardimizni tutib qolamiz. Qani ketdik. Voy mashallah, davom etamiz. يلا انا احبك والله يا انت حياتي يلا انا احبك والله يا انت حياتي يلا يلا حبيبي يلا يلا حبيبي يلا يلا حبيبي يلا انا احبك والله. Kız gelir ben tamam, araçları yaman. Kız gelir ben tamam tamam, araçları yaman. Oyna oyna, yüreğim şu zaman. Oyna oyna, yüreğim şu zaman. Yalla habibi yalla, yalla habibi yalla, yalla habibi yalla. أنا أحبك والله، يلا حبيبي يلا، يلا حبيبي يلا، أنا أحبك والله. keyin inshaalloh men yaxshi joylarga kelin bo'laman, kuyov bo'laman degan yoshlarimiz. O'ylanib o'ylab bo'lganlar bo'lmaydi. Birinchi bor o'ylanishni niyat qilganlar. Kiyovimiz komanda qilsin, keling. Bir, ikki, uch. Rahmat ilohim, mana shu kunimizlarga yaxshi joylarga kuyov bo'lsinlar. Keling endi. Rahmat. Endi kuyimizni sinfdoshlari bor ekan. Inshaalloh men ham yaxshi niyat qilaman. Bundan keyin inshaalloh meni ham mana shunaqa yaxshi kunlarim, to'ylarim bo'ladi degan kelinimizni Fotima sinfdoshlari, rahmat. To'ylar muborak bo'lsin. Ilohim sizlarga yaxshi joylarga ana shunday katta to'ylar tilab, inshaalloh to'ylaringiz sizga ham muborak bo'lsin. Marhamat. Do'stim Ramila, kuyovimiz Farruh, baxtli bo'lingizlar. Shu kulib turgan yuzlaringiz hech bir zamon so'lmasin. Baxtlaringizga ko'z tegmasin inshaalloh. Sinfdoshlarimizning ortidan bir kichkinagina podarkamiz bor, shuni topshirmoqqa ruxsat beringizlar. Rahmat ilohim, siz ham ana shunday yaxshi go'shagiyalarga kelin bo'ling. Sizni ham baxtingizga ko'z tegmasin deymiz. Sinfdoshlar nomidan. Komil aka, salomat muborak bo'lsin. Hozir uzoqdan internet orqali kuyovimiz ota-onasi yoshlarimizga tomosha qilib turdilar. Kelinimiz, bu yoqqa qarang endi, kelin. Kelinimiz, qaynota qaynonangiz sizni internet orqali kelinimizni qaynona qaynotalari internet orqali tomosha qilib turdilar. Marhamat, ta'zim qilasiz qaynonangizga, qaynotangizga. Qaynonalarga, qaynotalarga kelin salomlar muborak bo'lsin. Albatta, endi inshaalloh to'sag'at akamiz, yangamizga yuzlanamiz. Shu bugungi sizlarning xonadonimizga tushayotgan kelin Ramilaxon kelinimiz o'zi bilan birgalikda xonadonimizga tinchlik, osoyishtalik, fayzu barokat va omad keltirsin. Ilohim baxt topsin. Endi ko'rsatgan akamizga, yangamizga yaxshi niyatimiz shuki, ilohim baxt topsin peshonangizda. Omad kulib tursin ostonangizda. Do'stlar ham aralasin qoshonangizda. Ey do'st, ey do'st ko'zlaringiz g'amni ko'rmasin. G'anim ko'zlaringiz g'amni ko'rmasin. Shioringiz bo'lsin iymon diyonat, do'stlardan kelmasin sira xiyonat. Yaxshi farzand ila yaxshi nom qolsin. To'rt kunlik dunyoda hamma omonat. Ko'rganingiz to'ylar bo'lsin ilohim. So'yganingiz ham qo'llar bo'lsin ilohim. Qo'sar akamizga, yangamizga to'ylar muborak, kelin muborak bo'lsin deymiz. Kelinlar ana shunday yaxshi niyatlar bilan davom etib qolamiz. Ko'zlar quvonadi, ko'zlari yonadi. Butun vujudimiz hayajon go'yo. Qalblar mehr ichi, qalblar qonadi. Qalblardan qalblarga taratib ziyo. Bugun to'y kechasi visol oqshomi. Ko'ngillar ko'ngilga etilur payvand. To'y bilan tutashtir insonning nomi. To'y yurur, to'y ko'rur, ko'ngli istarlar. Ilohim har birimiz xonadonimizga ana shunday yaxshi niyatlar, yaxshi to'ylar muborak bo'lsin. Endi tog'asi kelin yoshlarimizga bitta duo berasiz. Undan keyin yoshlarimizni yor-yor sadolar ostida baxt yo'liga uzatamiz. Tavlatni davramizga taklif etamiz. O'rozon akamiz, keling yoshlarimizga bitta duo berasiz. Aziz mehmonlar, diqqat qaratamiz. Tog'alar yaxshi niyatlar qilanlar duo beradilar yoshlarimizga, marhamat. Avvalam so'z bergan uchun sizga rahmat, sog' bo'ling. Nasib qilsa bugun yaxshi o'tkazsin. Qachon yaxshi o'tdi, nasib qilsa jiyanim aka qo'sha garsin. Qilgan niyatiga yetsin, ertasiga vaqtida kelin bo'lsin. Sizlarga ham xizmat qildi uzoq, sizlarga ham rahmat. Sog' uzoq. Nima deymiz endi? Ish yo'q. Duo bering. Endi duoga qo'l ochamiz. Qani duoga qo'l ochamiz, aziz mehmonlar. Amin. Endi o zaman jannatga kelin qo'shaklarsin. Nimasiga ertasiga vafot kelin kuyov bo'lsin, nimasi ertariga yetsin. Shu qo'shaklarsin. Amin. Alhamyor qulxullo qo'rg'on bo'lsa, birlaringiz ming mingga izola bo'lsin. Doimo bir yostiqda qo'sha qaranglar. To'ylaringiz yana bir bora muborak bo'lsin. Yetganlar ham yetsin, yetmaganlar ham yetsin. Har bir uyda to'y bo'lsin, ota, ona quvonsin. Farzandining baxtini nabiralar quvonsin. Keling yoshlarimizga dunyodagi barcha yaxshi orzu istaklarni tilaymiz va yor-yor sadolar ostida baxt yo'liga uzatamiz. Yoshil kibi uy xonamizni, to'yga kelib qo'shib aylang ostonamizni, o'ynab kelib, quvnab keting, aziz odamlar, o'zlar yuring, to'yimizni, to'yxonamizni, yoshlarimizni baxtli uzatamiz, to'ylar muborak bo'lsin. Mana duo etamiz. Reis mutluluklar dilerim. Eyvallah. Allah razı olsun. Var mı abi sıkıntı? Başla gönlü. Mükemmel. Başla. Allah hayırlı olsun. Evet. Şundan sonra. Sen yeter ki o yüzünü güldür. Out of my